hozirgi erkaklar bo'shashgan, landavur. Xotini g'ah desa, "Lapay xotinjon" deydigan erkaklar ko'payib ketdi. Ering bo'lsa, qattiq qo'l, qamchisdan qon tomadigan, tog'ni talqon qiladigan, baquvvat ering bo'lsa, vujuding titrab ketsa. Ey, choy damladingmi? Hozir. Ben senga aytyapman, choy damla deyapman. Bor choy damla deyapman. Nima deyapman? Nima g'o'layasan? Hozir. Bor. Nima qiladi? Nima? Senga nima dedim men? Promoy efirde meni sharmanda qildi. Instagramda nima degan odam bo'ldi menda? Qamataman. Yo'q. Bu ham kam unga. Ha. Zahar berib öldiraman. Qarab tursan. Zahar beraman. Oh,